Eng omadli aka-xonlarim, qadri bükülmez uka-xonlarim, joningiz toshdan bo'lsin qadrdonlarim, musofirda yurgan. Assalomu alaykum. Sizgami? Siz dadasi bo'lasizmi? Assalomu alaykum yana bir bor. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Quli bo'lsin. Quli bo'lsin. Aksiyonlar keldi mana. Labo avtomobilimiz Andijon Raishga. Mana shogird bolalar ham hammasi shu yerda polvonlar. Ya, zafer chempion bo'ldi, kutib olardilar. Ha, ozgina qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Boshingizdan muborak bo'lsin barchalarga. Ukamiz ismi nima edi, yutib olgan ukamiz? Kamoldinjon. Bizning YouTube kanalimiz bor, AKUKA deb nomlanadi. Mana 1,5 yil mobaynida ichida, 1,5 yilda ichida 400 yillikka yaqin avtomobillarni topshirdik. Shulardan mana biri Kamolni ukamizga nasib qildi. Yaxshi niyatda bitta bilet olgan ekan. Undan oldin Muzaffar akam, Muzaffar akamida kim edi? Elantra olib keluvdik adashmasam. Akamizga havas qilib yaxshi niyatda o'ynagandi ekan, yutib olsam dadamga sovg'a qilaman deb. Mana shu Labo avtomobilini sohibiga aylandi. Haqiqiy non topar o'zbekmob mashina. Tanjanlar sog'. Tabriklaymiz. Osha kuni hoyna-hoy. Siz ismingiz nima avvalam? Zohriddin aka. Kamolni katta farzandingizmi shunday o'rtanchisimi? O'rtanchisi. Hoyna-hoy telefon qilgandir osha kuni sizga. Sözma-söz eshitdim. Eslashaylik endi osha kunlarda. Telefon qildi ishamadilar endi. Ha. Akasi telefon qildi, dada ishini oring, rost dedi. Nima dedi? Sözma-söz aytingchi endi, chunki hammaga qiziqda osha kunga. Labo yutib oldim. Soat nechilar edi? Soat 10 dandan keyin edi, 11 lar. Kechasi edi. Ha. Rahmat bola, tinch o'qing. Tanjaning sog' bo'lsin. Sen Rossiyada bo'lsang, O'zbekiston qanday labo yutding demadingmi? Aytdim. Ular aytdim. Bo'l, xursand bo'lib qoldingizmi? Xursandmiz. Mayli, tinch o'linglar. Yaxshi kunlarga, faqatgina to'ylarga mening. Mana mahallani xizmatidan bo'shamasin shu labo, mana. Quli bo'lsin. Yaxshi ko'rib havas qilganlarga, niyat qilganlarga iloyim bundan-da yaxshilari nasib qilsin. Rahmat. Tortsin ya. Ana. Yo, mayli, yelkamni tashab qo'yaring. Quli bo'lsin. Rahmat. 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 İloyim, yaxshi kunlarga, to'ylarga nasib qilsin. Kim ko'rib yaxshi niyat qilgan bo'lsa, İloyim, bundan da yaxshilar nasib qilsin. Mana va'da berib ketdik, xudo xolsa tez kunlarda yana kelamiz degandik, mana keldi. Xudo xolsa bu bardavom bo'lsin, yana olib kelaylik, topshiraylik. Yaxshi kunlarga, to'ylarga mininglar. Bo'ldi. Endi bitta yosh katta akamiz kim? Endi bitta duo qilib berasiz aka endi. Chunki musofirdan juda ko'pchilikda ko'radi-da bizni. Men mana shunga o'tib olaman. Yoniga mikrofon bordi. Yutuqlarni Alloh nasib qilsin. Bola chaqasi bilan doim o'ynab kelib yurishlaringni nasib ro'zalasin. Sizlarni ham omadini hamma insonda o'ynasin, omadini bersin. Yaxshilik kunlarda mana shu to'ylar qilib, mana shu yaxshilik sharofat kunlarda doim mening yurishlaringga nasib ro'zalasin. Yigit birim, Davud birimlar madad qilib, tarbiyat qilib, shu ukamiz Zuhriddinni ham yana o'g'illari bor. Maskvalarda hamma safar yurgan, hamma bolalarimizni safarlarni beta qilsin. Topgan tutganlari to'ylarga nasib qilsin. Shunaqa mashinalarni yana ham zo'rlardan, chiroylardan yutib, doim oilasiga qut baraka kunlar bilan yutsin. Alloh akbar. Yaxshi kunlarga mininglar, to'ylarga. Eng so'nggi mashinada
Yaxşı günlərə minin, toylar günlər. Boxdur. Boxdur. Yaxşı